Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Zamina 909S Magicar oxirgi modelini Lux Tuning'imizda obzorini birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qani ketdik. Zamina 909S modelimizni hozir ichidan chiqadigan narsalarni hammasini tanishtiramiz. Xudo xolisi, korobkasi ko'rasizlar, 2 yilchalik garanti Koreya deb yozilgan. Lora funksiyali, buni ham tushuntirib beramiz. Va xolisi o'sha shtrix kodlari bor. I SMS keladigan, mana mana bitta shtrix kodlarni o'chirib, sonni, sifrasini, nomeringizga tersangiz, originaliga to'g'risida SMS keladi. Xudo xolisi. Hop, biz buni orqasidan bu yerdan ochmaymiz, orqasidan ochamiz. Sirasi ochilgan uje. Hozir ko'rsatamiz. Bismillah. Lekin qiziqarli bo'ladi video. Xudo xolisi oxirigacha ko'ringlar. Hop. Qotgan narsalari siraz dokumentatsiya chiqadi. Hop ko'rayotgan bo'lsangiz, garantiya to'lovlari, hamma narsasi pechatlari bilan kimni sotib olsangiz, kimdan so'rab olinglar hamma narsasini. Hop, bundan tashqari bitta narsaga ko'zim tushdi mana. Labo'yda turadigan naklikasi boshqacha ketdi mana. Yaxshi chiroyli ketdi. Assalom. Hop. Bismillah. Va glaniya siraz pejirga o'tib yuboramiz endi. Obunachilarimizga pejirni lekin Apple bo'lmayapti to'g'risi. Vabshe boshqacha chiqqanini yaqinroq ko'rsatamiz. Displeylari vabshe ham splashni qora qilingan. Ikkita knopkasi bor, uchta knopkasi bor ekan. Ochish, yopish va o'rtada mana glavni knopkasi ekan. Qolgan joyida knopkalarni ham ko'rsatamiz. Keyingi videolarimizda xudo xolisi. Buni qo'yib turamizda qolgan chiqayotgan narsalari. Bloki, bloki ko'rasizlar, seri. Qolganlariniki bungacha bo'lgan modellik hammasi qora bo'lgan. Bu boshqacharoq bo'lib chiqdi, seri chiqdi. Antennasi ham boshqacharoq, mana ko'ryapsizlar. Bu antenna emas, uzr, bu laboratoriyadagi boshqacharoq, mana bitta o'chirib yoqib o'sha hamma narsasini to'g'risi bo'ladi. Bu mana shok sensorlari, bular abichni. Hop, bolachasi ham abichni, qolgan modelligi 905 dan 908 gacha bo'lgan modellarda kelgan, bir xil ekan. Hop, undan tashqari ochamiz. Hop, karnay chiqyapti. Karnelari. Karnegidan tashqari. Hop. Mana mana bu shok sensorniki zaryadkali ekan. Mana ham zaryadkalari o'zini iPhone'daki ekan bu ham. Tokga tiqadiganini alohida sotib olasizlar. Hop, korpus chiqdi. Mana mana shu narsani xavotir otdim. Bu juda ham qurilib ketishi mumkin, ehtimoli ko'proq. Shunga korpus obligatorini kerak deb o'ylayotdim. Mana korpuslari ham qop-qora black piano ekan. Buni ham ochmay qo'ya qoldim. Aqshaligin gap bo'lishi mumkin emas. Qolgan simlari va mana antennasiga lekin vabshe gap yo'q. Yorishib antennasi. Shuni antennani qotirdim-na. Antennalari ham serozni ekan, og'ir, katta, o'zgacha hamma modeldan bitta boshqacha chiqqan ekan. Chiqdi. Mana ko'rasizlar. Va xolisi 909 modelimizni qisqacha obzori 909S Magicar'imizni pejirini hozir yoqib ko'rsatamiz. Hop, ko'rasizlar, xudo xolisi funksiyalarini ham ko'rsatib beramiz. Hop, mana ochiladigan knopkasi, yopiladigan knopkasi, o'rtasida glavni knopka bor. Nastroykaga kirish uchun 2 marta bosilar ekan. Mana ko'rasizlar, hamma funksiyasi mana shu o'rtadagi nastroykadan o'zgartirilar ekan. Sog'ol bezuk funksiyasi bu. Bu AUX o'sha bakovni yopib ochadigan, farani yopib o'chiradigan AUX bir AUX ikki qolgan o'zi mejikarlarda ham bo'ladi, o'zi ko'pchilik biladi buni. Hop, tilini o'zgartirsanglar bo'ladi ekan. Mana inglizcha, o'rischa bo'ladi. Ki o'chirib qo'yish bu. Ko'ngilni o'chirish mana. Qo'ydingiz. Turbo o'chirish bu o'sha buni mashinani o'chirib yoqish ekan mana. Ovozi pasaytirish mana. Vibratsiya mana. Ko'ngil pejeri bezuk qilib qo'yildi, ko'rasizlar. Yana o'sha ovozini yoqishlar bo'ladi. Hop. Bu yarkisi mana, displeyni yarkisi. To'g'risi bo'ladi bundan. Lekin to'g'risi vabshe do'da ekan, o'zimga yoqdi. Bu ekranni mana displeyni qancha sekundda o'chirishi avtomatik o'chishini to'g'irlab qo'ysanglar bo'lar ekan. 4 sekund yoki 8 sekund bo'lar ekan. Mana 8 sekundga qo'yib qo'ysanglar 8 sekundda o'zi avtomatik ekran o'chadi. Mana ko'p datchik udarlarni o'zingiz o'chirib qo'ysanglar bo'lar ekan. Sirenalarini, ovozlarini o'chirib yoqsanglar bo'lar ekan. Juda ham ko'p
funksiyalari bor. Buni xudo xolasa mana shunga qo'yibam, ko'rsatamiz. Ishlarimizdan abzor usulida yoqdi degan umiddaman. Yangiliklarni bizdan kutib qolinglar. Birinchilardan bo'lib, xudo xolasa bu mejikarimizni kesinglar, sinfchalar bilan qilib beramiz. Salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom eting.